Hozir My School kitobini iPhonegacha almashtirish mumkinmi yo'qmi, ko'rib chiqamiz. Ketdik. My School kitobini o'zingizda bor nimaga almashtirib bera olasiz? Bor nimaga? Давайте so'm beraman sizlarga. Hammani o'zingizda bor nimaga almashtirib bera olasiz? Manda ham xuddi shunaqa bor. Shalka emasmi? Нет. 10 mingga almashtirib beraman. 10 mingga? Mayli. O'zim pomadalarim borda, ishlatganim bermayman. Shuni nimaga almashtirib bera olasiz? 15 mingnimi she'rimga almashtirib bera olaman, she'r aytib bera olaman. Buni qaysi birini olsanglar, shuni berishim mumkin. Telefoningizni so'rasam, berasizmi? Yo'q, telefonda o'zidan ham kontaktlar muhim. Xohlasanglar, bloknotimni berishim mumkin bo'ladi. Ta'lim va innovatsiyalar, yangi bloknot juda ham omadli. Mama bloknotni nimaga almashtirib bera olasiz? Shunisi bera olasizmi? Kartalaringizni olib olib faqat. Yo'q. Yo'q, man ICTnikini beraman bu. Voy, bu nima qilaman man? Hop, mashina sumkangizni nimadirga almashtirib bera olasizmi? Yangi oluvmidingiz? Yengimi? Yangi, ko'ring. Sizga. Rahmat kattakon. Mana shu dreska sumkangizni nimaga almashtirib bera olasiz? Shokolad. Rahmat kattakon. Bu safar shokoladgacha ham yetib keldik. Keyingi safar nimagacha yetib borishimiz mumkin? Kommentariyada yozib qoldiring. Siz shu shokoladni nimaga almashtirgan bo'lardingiz? Kommentariyada yozib qoldiring.